Hamiga salom dostlar, sizlarning Yukron kanalidasiz. Bu videoda 10 ta eng yaxshi ajdarho haqida suhbat qilamiz. Qani ketdik. Deyarli har bir mamlakat mifologiyasida o'z ajdarhosi mavjud. Odatda ajdarho biron bir narsani qo'riqlaydi. Yoki qahramon to'satdan paydo bo'lgach, ba'zi fokuslar kuchlar yordamida ajdarhoni o'ldiradi. Yoki jangda yirtqichni ritsir o'z qilichi bilan yakson etadi. Keling, o'sha kuchli 10 ta ajdarholar bilan tanishaylik. Do'stlar, 10-o'rinda Liu Kang. Liu Kang eng mohir jangovar Mortal Kombat jangchilaridan biri. Oddiy hayotda u ajdarho emas, lekin uning afsonaviy fatalitisini hamma biladi. Liu Kang o'zidan ancha katta ajdarhoga aylanadi va raqibini yeyotgandek yutib yuboradi. Ajdarhosining qanotlari yo'q. Uning uzunligi 12,5 metr. 9-o'rinda Vengriya shohli ajdarhosi. Venger shohli ajdarhosi Harry Potter olamidagi ajdarho bo'lib, Harry Potter uni 4-kitobida va shunga mos ravishda 4-filmida Alanga kubogi bo'limida uchratadi. Bu sehrgarlar turnirida sodir bo'ladi. Ishtirokchi ajdarhodan tuxumni olishi kerak bo'ladi. Venger ajdarhosi o'z olamidagi eng xavfli ajdarho turiga kiradi. Uning uzunligi 15 metr. 8-o'rinda Alduin. Alduin Elder Scrolls olamidagi eng kuchli ajdarholardan biridir. Alduin ruhlarni o'zlashtira oladi, o'lchovlar bo'ylab harakatlanadi va umuman olganda keng sehrli bilimga ega. Ammo uning barcha kuchiga qaramay, u unchalik katta emas. Uzunligi atiga 16 metrni tashkil qiladi. 7-o'rin Smaug. Smaug ehtimol yuzuklar qiroli olamidagi eng mashhur ajdarhodir. Eng katta, aqlli va yetarlicha kuchli ajdarlardan biri bo'lgan. Uzunligi 18 metr bo'lgan. 6-o'rinda Drogon. Drogon 6-mavsumda Igra Prestolov filmidagi ajdarholardan biri bo'lib, uning o'lchami taxminan 22 metrdan yuqori ko'rsatilgan. 5-o'rin Toruk. Toruk yoki T-Rex Avatar filmida uchib yuruvchi yirtqich kaltakesak bo'lgan. Avatar sayyorasida u hayvonot dunyosining eng qudratli vakili hisoblanadi. Ustidan hukmronlik qilishi qiyin bo'lgan kaltakesak turiga tushadi. Kaltakesakning qanotlari 25 metrga yetadi. 4-o'rin Balerion. Balerion qora rangli eng katta ajdarho bo'lgan. Taxminan 200 yil yashagan va uzunligi 76 metrga yetgan. Balerion butun mamontni yutib yuborishga qodir bo'lgan va 4000ga yaqin odamlarni uyi, joyi, dachasi bilan tiriklayin yoqib yuborgan. 3-o'rin Qizil o'lim. Qizil o'lim yoki Krasniy smerts ajdar o'rgatuvchilar seriyadagi ajdarho bo'lib, bu jonzotning o'ziga xos xususiyati. Bu yirtqich hayvonning 6 ta ko'zi mavjud. Uzunligi 122 metr. Ko'p ajdarlar kabi Qizil o'lim uning og'zidan alanga chiqaradi va boshqa ajdarlarni bo'ysindira oladi. 2-o'rin O'lim qanoti. Urush koinotidagi eng kuchli ajdarlardan biri bo'lgan bu ajdarho inson qiyofasini ham olishi mumkin ekan. Uning uzunligi 200 metr. Azizlar, 1-o'rinda esa yilon boshli Garinich. Uch boshli ajdarho yoki Hidra kabi ismlari ham mavjud. Tog'larning iloni, uch boshli Slavyan ajdarhosi. Uning atrofidagi o'nlab afsona va afsonalar bilan juda mashhurdir. U haqida multfilmlar ham bor.
Hatto Rossiya bo'ylab tarqalgan bir nechta yodgorliklar mavjud. Rossiya eng yaxshi ko'radigan va mashhur bo'lgan bu uch boshli ajdarlar bolalarning qalbidan multfilmlarda joy olgan va bizning ham ko'nglimizda qolgan desak yolg'on bo'lmas. Azizlar, videoning oxiriga yetib keldik. Agar sizda sevimli ajdarxoning ismi bo'lsa, kommentariyada yozishingiz mumkin. Va keyingi videolar nima haqida bo'lishini xohlardingiz? Fikrlaringizni kutaman. Ko'rishguncha.